Assalomu alaykum do'stlar, siz bilan Soxob Tepishish kanali admini Baxtiyor do'stlar. Bugun biz mana Qashqadaryo viloyati G'uzorga keldik. Dehqonoboddan o'tib mana G'uzorga, Koboltda. Yo'limiz qor. Qor yog'ishi. Qanaqacha ko'rinyapti? Mana qor mashinaga ko'rinyaptimi? Ko'rinyapti albatta. Qorlarimiz yog'ishi. Dahshat. Qor mana do'stlar, tog'larimiz 20 minut bo'ldi yog'i boshlaganiga. Xayrli o'z kanal admini, xayrli akam do'stlar mana. Xayrli o'z kanal admini. Barchaga sog'liq tilaymiz. Nasibsa bugun kurashimiz bo'ladimi, yo'qmi, xudo poshsha, xudo biladi. Nasibsa bo'ladi degan umiddamiz. Qorlarimiz joy ekan ko'rinayotgan bo'lsa kerak. Juda katta laylak qor deymizmi biz yiqqanchasiga. Dahshatli qor yog'yapti do'stlar. Rossiyadagilardan salom. Rossiyadagilar, yurtdoshlarimizga, musofir yurtdoshlarimizga barchasiga salom. Kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz do'stlar. Kamchiliklar kommentariyada kutib qolamiz. Barchaga e'tiborlaringiz uchun rahmat.